Haydavordi, o'rtoq. Kir uyga, kel. O'zi nimaga haydab yubordi ering? Nimamush, man befarosatmishman, tushunsanmi? O'rtoq, oyoq kiyimini yechmadingmi? Voy, esimdan chiqyapti, hozir tirnog'imni olaylik. Uni ustiga esim pastmi, shitchamda. Nima kiyyapti? Dazmolni o'chirmanman. Olinglar, o'zim pishirdim. Qizim, o'z uyingizda yashayvering. Rahmat. Eringiz o'zi nega haydab yubordi? Ovqatni yomon qilarmishman, hecham unaqasi bo'lishi mumkin. Yana неаккуратный mishman. Boshingda bit yuribdi. Tegma, ketib qoladi. Keyin bitta o'zim zerikaman. Yana ovqatlanmayman. Yana ko'p gapirarmishman. Man o'zi bir og'iz gapiradigan odam bo'lsam, 10 ta gapirsa bitta javob qaytaraman. Shundoq odam ma'suma bo'lsam, o'yim toza bo'lsa, birovga yomonlik tilamasam, вообще ko'p gapirmayman man, bilasanmi o'zing ham. Zebo, ering. Bilaman, yomon pesun ustiga. Keldilar. Zebo, bo'ldi, arazlaverma. Iskandar Buildingsni mezbon loyihasida yig'ib qo'ygan pulga uy oldik. Endi ukam o'sha yerga chiqib ketadi, biz oyimiz bilan qolamiz, zo'r a? Nega ering ketib qoldi? Man shalla qilmishman. Cho'zsammi man?